Azizlar, şeyda qısalma keringlarni qarshi olaman. Bugun sizlarga o'tib turgan darsim yana sütlük to'qash, to'y jo'zag'idan to'y to'qichi deb qo'yamiz. Buning ketarlik materiallar qaranglar. Bu o'tir o'lcham, normal o'lchamdagi 2 kilo un, 250 gram sumay, 2 dona tuxum, 5 gram tuz, 7 gram suda, 20 gram ichitqu, 200 gram şeker. Mana süt, ilman sütə 925 gram süt. Birinci qadamda qaranglar biz. Bu sütə şekerni qoyub obdan iyiləşdirib olamiz, Şeker eriş kerak. Oldi bilan süt bilan şekerni eritib olamiz qaranglar. Süt bilan şekerni eritib olguncha dadanjiyimizgacha mush un, sumay, ichitqu, tuz, suda tuxumlarni chekib olamiz. Qaranglar, hammani to'kamiz. Mana tuxum. Tuxum. Endi sumay, Bütün materiallarni qo'yamiz, Endi mana süt, şekerni eritib uni qo'yamiz. Mana sütni qo'yib şeker erib bo'ldi-da. Biroq xamir oldi ikimiz yug'uribchi. Mana xamirimiz yug'uribdi. Mana xamirimiz chiqib ketmaydi, bu mushta g'alati bo'ldi qaranglar. Endi buning uchun biz 80 gram üzümüz bu. 80 gramni üzüb olib, endi zug'ul qilib bo'lgandan keyin ko'rsatay, shakl chiqishni. Mana zug'ullarni mushta qo'yib buni shakl keltiramiz, Qaranglar, xamirni tekshir qilinglar xamirni. Pozada ichib olsanglar bo'ldi. Quloqlarni qilsanglar bo'ldi, pozada ichib olsanglar bo'ldi, İchib olib ko'rsiga shakl chiqaramiz. Qaranglar. Köysünü qiypaş şekilde şekil çıkarımız, Bütünler işte qiypaş kesimiz, Mana, müştak şekil çıkaralımız. Mana, şekillerim çıkıp müştak qilib, bunu ben faşanısa qo'ymayman, qizlar. Faşanısa. Mana, müştak qilib, men faşanısa bu xamir bilan ko'psini, ko'pganda o'ttirni chekishdan chekib, tuxum seriq surib, oqsima chechib deganda pishiramiz, Alloh taolo xamirni ko'pishini saqlaydi. Qizlar mana to'qashdan ko'pdaya bo'ldi. Bu to'qashga chek ko'ramiz, mushaq chekkida qaranglar. O'tirga chek ko'ramiz, Qaranglar, chekni urib bo'lgandan keyin qaranglar. Tuxum serig'ini surkab, tubini zima chechib, keyin duxovkaga solib pishiramiz, Duxovka odatda tubi 180, takti 200 bo'lsa bo'ldi, Tuxum serig'ini ravuz chiroyli surkaymiz, Qizlar qaranglar, tuxum serig'ini surib bo'lgandan keyin ustiga zima chechamiz, Odatda 5 tuxumning serig'iga 2 tuxumning oq serig'ini qo'yib, chekib oq serig'ini keyin ozroq asal qilib ilashtirib bo'lgandan keyin suzgichda o'tkazib sursanglar bo'ldi, Oq qora zima chechdiqchi. Mana qizlar, to'qashlar shunday pishib chiqdi. Tushunmagan bilmaganlarni muzokara saloniga chiqib so'rab olsanglar bo'ldi. Bu degan sütlük to'y to'qicha.